Hello itibahla hammaga salom, sizlar bilan Alfa Gamer kanali. Bugungi videomizda biz FC Mobile'da open case qilamiz do'stlar. Давай. Чётко чётко o'yinchilardan tushsin. Olg'a. Давай, давай do'stlar. 105 ga tushsa edi, 106, 107 lar. Zo'r ish bo'lardi. Sotsa bo'lsa kerak, adashmasam. Bundan chiqqan open case'dan futbolchini vop. Kim? Xo'sh, Angliya. Sam. Kim bu? Tanimadim to'g'risi. 101. O, хорош bo'ladi. 15 million. Biroz narxi, biroz emaski, ancha arzon ekan. Do'stlar, mayli, yana bitta open case qilamiz. Bu yerdan pulga qolsa bo'ladi, 80 millionga. Sotsa bo'lmaydi, lekin чётко o'yinchi tushishi mumkin. Kami 104, 108 tushgan bir kishiga. Давай do'stlar, ochamiz open case. Xo'sh, Braziliya. Seta. Ya shu joyda yeri bor-u. 106 do'stlar, 106. Yo, 106. Do'stlar, 1 milliard 10 million. 1 milliardlik o'yinchi tushdi. Oh, do'stlar, hozir qo'shish kerak. Qo'shamiz, qo'shamiz Toni o'yiniga. Ketdi Toni o'yiniga. Toni zaxirada. Yo'q, do'stlar, hozir buni 108 qilamiz. O'zi speedini 124. Wow, speedi juda kuchli ekan. Narigi futbolchi buncha qiziqmayapman, chunki u o'yinda 102 qo'shmayman, ham kerak yo'q. Va do'stlar, 107 bo'ldi, хорош. Cho'tki tushdi lekin. Keyingisida давай 108 qilamiz. Yana bitta kuchaytirgich bilan 109 qilardik. Yo, ranking level 108 seti. Ajoyib hujumchi o'ldi. Tarkib bo'yicha ayniqsa seti juda kerak edi. Do'stlar, endi bu yerdan kuchsiz futbolchi sotib olishimiz kerak. Mana yerdan, bu yerdan 70 просто berib kuchli olsa bo'ladi. Agar yo bo'lmas. Ha, mana shu do'stlar. Mana shu 1 millionga kuchsiz o'yinchi beradi. Kuchsiz ochamiz, yana bitta ochamiz. Hop, ochilsancha. O, yana 3-4 marta ochib tashlaymiz. Uni training qoldirsak do'stlar, tezlik 140 dan o'tib ketsa kerak menimcha. Bu qarshi hujumga himiz borda, qanotdan katta tezlik bilan otganimizda gollar urib tashlaymiz do'stlar. Do'stlar, yana 3-4 open case'larimiz bo'ladi. Albatta ko'ring, uni ham turnir qilib qo'yamiz. Bola hozir yana bitta open case qilamiz mana bu yerdan. Kirib turib bola hozir чётки bo'lgan o'yinchi tushirishga harakat qilamiz. La Ligaga o'tamiz. 100 ta qilib qo'yganman. Mana bularni olsak zo'r bo'lardi. Mana buni olamiz hozir 100 taga. Ketdi bola. Bitta o'yinchi, давай. Arman Messidan. Hozir do'stlar, hozir ochamiz va ketdi. Kim bu? 101. 53 million. Хорош. Mayli bo'ldi. Endi bu pulga buni open case qilsa bo'lmasa ekan. Mana shuni olib qo'yarkanmiz, mayli do'stlar. Pulni ham olib bo'lib, shuni olarkanmiz. Hop, shuni olamiz va ochamiz 5 ta. Yaxshi, yana bitta. Voy, chiqdi. Mana do'stlar, 5 ta berdi yana. Ularni olib bo'lgan ekanman. Birinchi olmasa olinglar. Hammasini olganda qizig'i yo'q, hammasini olish kerak. Endi hattoki yana olmoqchi edim, tugab qolibdi. Ularni 15 martacha o'ynatsa bersa kerak. 9 turibdi pastda, 15 ta bo'lsa beradi. Bu yerda bitta o'ynasa ham bersa chiqdi yo'q. Ertaga albatta o'ynaymiz do'stlar. Videoga like bosish esdan chiqmasin. Obuna bo'lib qo'yamiz albatta.